Necha yil, aka? 2012, 1.6. 2012 yil, 1.6. Xo'p, assalomu alaykum, do'stlar. Andijon mashina bozoridan haftaning yakshanba kuniga Nexia 2larni ham kecha so'rovdinglar. Mana sizlarga обзор qilib, chiroyli narx-navoni yoritib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Xo'p, berolmagan ma'lumotlarimiz bo'lsa, telefon nomerini aytib o'tdik, o'ziga telefon qilib, kelishib qo'yib yo ma'lumotlar olsanglar, buning sharoitlari bor. Metan gazlari bor. Metan gazi bor. Краска si? 30% краска. 30%. Qayerlarda? Oldi, orqasida yo'qmi, aka, ular yo oldidan? Krillarda bor, orqa запасной da bor. Kirillarda bor, orqa запасной da bor. Xo'p bo'ladi. Balonlari yaxshi holatda turibdi mashinamizni va Полный salon шумка holatlari. Mashina. Captiva Rollmi, aka? Shunaqa deyishadi. Captiva Rolllar qo'yilgan mashinamizga. Полный шумка ekan, чехол, коврик lari bor mashinamizni. Полный шумка. Xo'p, задний kameralari ham bor ekan va mashinamizni запас balon pol holatda, pollargacha шумка ekan, домкрат, ключ и metan gaz balonlari. Puli nechi pul, aka? 4200 deyapmiz, kami bor. 4200 kam. Nasiya? Kelisha olamiz 2000 bo'lsa. 2000, 1000 dollar bilan iloji yo'qmi, aka? 1000 bo'lsa, bank bo'lib qoladi. 1000 bo'lsa, bank bo'lib qoladi. 2000 bo'lsa, o'zi bilan kelisha olamiz. 2000 bo'lsa, o'zi bilan. Hech yo'q, 1,5 ming qilib bering, aka. 1,5 ga bitadi lekin. 1,5 ming bilan bo'laveradi. Xo'p, necha oygacha beramiz 1,5 mingga? 6 oygacha bera olamiz. 6 oygacha berilaveradi. Bitta shu Nexia ham bormi yana, aka, mashina? Yana bitta bor, nari hozir kiradi. Ha, bu yerda yo'q. Hozir bu yerda yo'q. Bular sizdan bo'lsa qolganlar. Telefon nomeri ayting, aka. 99lik. 99lik. 012 60 20. 012 60 20. Ushbu nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa, Nexia'mizni kelishib qo'ysanglar bo'laveradi. Sharoitlari bor. Xohlasanglar naqdga, xohlasanglar nasiyaga. 1,5 mingga gaplashib qo'ydik. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, navbatda Nexia'miz 2015-yil. Краска si, aka? Toza. Toza. Yo'q, e? Toza. Краска si toza ekan, mashina шумка pumka bo'lmagan. Yo'q. Xo'p, metan gazlari bor, motor ходовой lari Zo'r. Zo'r. Olib minishga tayyor. Mejganlari ham bormi, aka? Pultlari bor, aka. Salonni olib qo'ying bitta. Чехол, полик, коврик, заводской магнитофон, barlari mashinamizni. Bu простой variant ekan, aka. Ha, aka. Простой varianti. Xo'p. Shohruxbek uz desa chiqadi, aka. YouTube'da. Assalomu alaykum. Ishlar bo'lyaptimi, aka? Xo'p. Metan gazlari mashinamizda, запас balon, домкрат, ключ, hamma yo'g'i bor, aka. Hamma yo'q bor. Nechi pul, aka? 5100 kam bor deyapti. 5100 kam bor. Nasiya savdosichi? Yo'q, buning nasiyasi yo'q, aka, banki bor. Nasiyasi yo'q, bank qilib berasizmi? Ha, bank. Ha, yetmagan joy bank qilib beraverasiz. Qo'ygan joyi banki bera oladi. Ha. Telefon nomer 99lik aytovering. 254 74 04. 254 74 04. Ushbu nomerlar aloqaga chiqib, Nexia'miz qiziqqan ukalar bo'lsa, kelishib qo'ysanglar, buning sharoitlari bu. Aka, bozoringiz bersin. Sog'. Do'stlar, navbatdagi Nexia 2miz 2009-yil. И bu konditsionerlari bor ekan, a? Bu olti lyuks konditsioner. Gazi bormi, gazi? Gazlari zo'r, propan. Ko'rinmayapti. Propan поколение, ha? Xo'p, mejgal punktlari bormi? Yumshoq balonlari yaxshi holatda, yangi balonlar bor ekan to'rtta. 155 kilometr yurgan. 355 kilometr yurgan. Xo'p, чехол, полик, коврик, barlari mashinamizni и salon holatlari yaxshi, аккуратный holatda turibdi. Задний kameralari ham bor. Ezib yuboring, Hoji tog'a. Xo'p. Qanaqa propan? Hali dumaloqdanmi? Поколение, Ha. Yo'q, hali kattadan ekan, a? Bitta заправка 750 km. 750 yuradimi? Oh. Ha. Запас balon, домкрат, ключ lari bor. Hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. Mana. Xo'p. Bitta заправка 750 km yuradi. Benzin bilan 1000 dan oshar ekanda. Yopilmadi-yu. Hatto yopiladi mana. Yana men o anaqa qilib qo'ymay dedim-da. Puli nechi pul? 3,5 ming kami bor deyapmiz. 3,5 ming kami bor. Nasiya savdosi bormi, yo'qmi? Ha? Nasiya savdosi. Borda. Краска si nechi foiz buni? 20%. 20% oldi orqadan Endi bor. bo'ladi yo'q. Yo'q, oldi orqa pechat endi bo'ladi. O'g'ri. Ha, taylar chirigan etgan joylariga. 3,5 ming kami bor deyapmiz. Nechi pul? Bir 1000 dollar bilan nasiya savdo bo'ladimi? Bo'laveradi. Yo, 500 bilan ham bo'laveradi. 1000 bilan chiqsa kerak. Bak. 1000 bilan. Задний kamera, задний kamerani ko'rsatdingiz и video registratorlarni ko'rsatdingiz, to'g'rimi? Hamma yo'g'i bor. 1000 dollar bilan nasiya savdo bo'laveradi deb aytilyapti. Telefon nomer 99 903 02 67. 99 903 02 67. 67 aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib qilib beradi. Yo'q. Shohruh beramiz. Ha, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nechi deylar? 2008. Navbatdagi Nexia'miz 2008-yil, краска si Top toza. Tozami? Mashalloh, Nexia 1 краска si toza. Xo'p, 1.6 lyuks konditsioneridan ekan. Xo'p, metan gazlari bor mashinamizda. Motor ходовой lari Zo'r. yurgan пробег i 234 ming. 234 ming. Chiroyli diska и yumshoq balonlar qo'yilgan. Mejga pultlari ham bormi? Bor. Шумка lar bo'lgan. Mejga pult шумка lari ham bo'lgan ekan mashina. Чехол, полик, полик yo'q ekan, ko'rigi bor ekan. Barlari mashinamizni. Xo'p. Magnitofonlari bor. И anoni ochmabmiz bagajini. Gazlari yaqinda 19 qo'yildi. Metan gazlari yaqinda qo'yilgan ekan. Chiriklar yo'q qolgan. Mashinamiz ama o'ta ideal holatda ekan. Nexia 1 ishqibozlari telefon qilaverasizlar сразу. Запас balon, домкрат, ключ lari, pollari ham chirishga ulgurmagan ekan. Mashina чётко holatda. To'rov ishi шумка. Puli nechi pul aka? 4700 kamdi. 4700. Nasiya savdosichi aka. Bo'laveradi nasiya. Nasiya ham bo'laveradi. Nechi pul puli borga? Barter ham bo'laveradi. Nechi pul puli borga? 2000 bo'lsa, 2000 bo'lsa nasiya savdo chiqaveradi. Bank ham general chiqaveradi. Bank ham bo'laveradi, barter ham bo'laveradi aka. Telefon nomeri aka. 99lik Ayt. 978 82 10. 99 978 82 10 ushbu nomerlar aloqaga chiqib qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa Nexia'mizga kelishib qo'ysanglar, buni sharoitlari bor. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Navbatda Nexia'miz 2015-yil краска si Краска si top toza aka, o'zimiz minganmiz. Краска si top toza. Konditsionerlari bor ekan mashinamiz. Ishlaydi ekan konditsioner. Ishlaydi, ishlaydi Muzday aka. turibdi-yu. Xo'p, metan gazlari bor. Pulini aka 5800 cha tushib beramiz deyapti. Motor ходовой lari O'ta чётко aka, holat. чётко holat turibdi. Yumshoq balonlari bor mashinamizni. И тонировка ruxsatnomalari bormi? Bor aka. Xo'p, чехол, 6 oylik ruxsatimiz bor. Ko'rik. Mashinamizda заводской magnitofonmikan? Yo'q, Pioneer magnitofon qo'yilgan ekan, a? Aha. Magnitofon qo'yilgan. Barlari bor. 6 oyga тонировка ni yana ruxsatnomasi. Aka, buni ezmaring, ezmabman. Ruxsatnomasi bor ekan. Mashinamiz краска toza ekan. Xo'p, metan gazlari va shu yerda mana запас balon va pol holatlari. Suratni yaxshi holatda turibdi. O'zingiz nomingizda? Dokumentda muammo yo'q. O'zim mingan mashina, dokumentda muammo, без проблем. Olib minishga tayyor ekan. Tayyor. Gen ham bo'laveradi aka. Gen bo'ladi aka. Nechi pul? 5800. Nasiya savdosichi. Yo'q, nasiya. Faqat na, Bank, pul zarur. bank bo'lishi mumkin aka, lekin Bartel martelchi? yo'q, barter. ham. Bartel ham yo'q. Iloji Gentra boricha qo'yganimiz naqd. Puli kerak aka, yarim. Ha, Gentra olingan pul kerak, a? Yarim puli bundan. Nechi pul qilib berasiz endi oxir aka buni? Shu aka, endi kamini o'zlaridan so'raydi, xudo xohlasa. Aytavering anaqasini. Bir yaqinlashtirib aytingchi, magazin baho qilib aka. Yo, endi akamiz bor, akamiz bilan bo'lmasa anaqa. Telefon nomeri ayting. 90lik. Aytavering. 757 09 96. Ushbu nomer aloqaga chiqaverasizlar. Nexia'mizga qiziqqanlar bo'lsa, ammo mashina yaxshi состояние da ekan, чётко holat turibdi, o'zlarining nomida. Olib minishga tayyor ekan. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Boshladingizmi? Navbatda Nexia 2miz 2014-yil краска si Краска si bor, 20%, 25% bor. 20-25% краска si bor. Metan gazlari bor. Mashinamiz motor ходовой lari qanaqa ekan aka? Motorlar yaqinda qilingan, ходовой lar qilingan, 5 yil egalari garantiya mashinani. Xo'p, yumshoq Balonlari balonlari, mashinamizni шумка pumka bo'lmagan a? Yo'q, шумка lar qilinmagan. Шумка lar qilinmagan. Borib, Чехол, полик, mashinamizni torpeda yurishlari holatlari. nihoyatda zo'r, xudo xohlasa. Barmanlari bor. Magnitofonlari заводской. Yurishlari на ходу. Bitta ezoring aka orqa bagajda. Olib minishga tayyor. Tayyor. Dokumentda muammo yo'q. Xohlagan dokument. Narigisini ezib qo'yasiz. Birinchisini bosing, birinchisini. Birinchisi. Bosilmayaptimi? Kalit bormi, kalit? Bu akamiz ham benzin bakni ochib qo'ydi. Kalit, bering. Puli nechi pul? Puli Ha, puli 4000 dollar bo'lsa beraveramiz. Ochilmayapti aka. Ha, bo'pti, turaversin. Qop shekilli. Yana bitta kalit shekilli, ha, bo'pti. Ha, yana bitta. 4000 dollar 4000 kami dollar. bormi yo bo'lishimi? 4000 ga bo'lsa beraveramiz. Nasiya savdosichi. Haqi beraveramiz. Nechi pul puli borga? 1000 dollar puli borga nasiya savdo bo'ladimi? Beraveramiz. Yo 500 dollar ham bo'laverami? 1000 dollar puli bo'lsa qilib beraveraman. Noldan yo'q mashina. Yo'q, yo'q. Noldan yo'q. A? Yo'q. 1000 dollar kamida bo'lsa, nasiya savdoga chiqaverar ekan. Necha oygacha beramiz aka? 7 oy, 8 oyga beraveramiz. 7 oy, 8 oy beraveradi. Telefon nomeri ayting aka. 90lik Aytavering. 211 92 22. Qiziqqan aka ukalarimiz ushbu nomerlar aloqaga chiqib, mashinamiz kelish bo'lsa, bo'lgan sharoitlari bor. Aka, shunday olaman, bozoringiz bersin. Sochinglar. 14. Navbatda Nexia'miz 2014-yil краска si Краска si tomni pastida bor. Tomni pasti обслужить. Xo'p bo'ladi. Unaqa удар yo'q aka, страшный. Усилитель lar o'ziniki. Усилитель lar o'ziniki. Xo'p, metan gazlari bor. 1.6 mi bu? 1.6. 1.6. Простой. Просто. Aka, tushib turaverasizmi? Xo'p, chiroyli diska и yumshoq balonlari bor. Balonlar, ha. Qimmat balonlar qo'yib qo'ydi mashinamizga. Ichlari наоборот, сиденья lari Aveo. Сиденья lar Aveodiki qo'yilgan, кожаный salon ekan. Xo'p, evakor ko'ringlar, torpeda чехол larigacha salon holatida orqadan bitta ko'rsatib qo'ying. Bar-mar hamma yo'g'i bor ekan. Полный шумка mashinani. Полный шумка mi? Ichiga da шумка. Oh, mana qarang mana. Mana mashina полный шумка ekan, metan gazlari qo'llarigacha шумка. Xullas, hech qanday шумка пумка qilaman deb yurmaysizlar, ancha muncha taraq qiladi, kirgizmaydi, daqil pullar tushsa maza qiladi mashina. Mashina nomimda. Mashina nomingizda. Ha, Dokumentda xohlagan muammo hujjati yo'q. bo'ladi, behijolat. Keyin ham bo'laverar ekanda. GNP hammasi. Nasiya savdosichi aka. Nasiya savdosi ham bor. Necha pul bilan beramiz nasiya savdo? 2000 dollari bo'lsa, bir 4 oyga nasiyaga beraveramiz. 2000 dollar Ha, 4 oy. Uni nimasi boshqa kelishamiz. Ha, Lekin to'g'ri, narxi to'g'ri. hozir- Nasiya savdosicha Ha, qimmatroq bo'ladi. 4300, ozgina baraka o'tib beramiz. Yurgan probegi qancha edi? 376 376 ming yurgan. yurgan. 1,5 ming bilan qilib bering nasiya savdoga aka, hech yo'q. Kelaversinchi. Telefon qilaversin, ha, yaxshi odam bo'lsa. Gaplashaveramiz. Xohlasa 1000 dollar bo'lsa, bank ham nomiga olib chiqib beraveramiz. Ana bo'lmasa. O'zi o'zi olaveradi. Boshqa mashina yo'qmi, bitta shumi? Bor, ichkarida Cobaltlar. Bu yerda yo'q, a? Yo'q, bu yerda Telefon yo'q. nomeri ayting aka. 97 lik. 97 lik aytavering. 473 Aytavering. 20 80. Ushbu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa, nasiya savdo olasizlar, naqdga kelishib bo'lsa bo'lavergan sharoitlari bor aka. Bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Banki bormi tayyor? Navbatda Nexia'miz do'stlar, 2013-yil tayyor banki bor ekan. Краска si necha foiz deymiz aka? Краска sariqdan qaytgan. Sariqdan qaytgan. Xo'p, 1.6. Metani bormi aka buni? Propan. Propanmi? Propani bor mashinani. Mato ходовой lari qanaqa ekan aka? Zo'r aka. Yaxshi. Motorlarga zo'r. Xo'p, yumshoq balonlari bor ekan. O'rtacha holatda balonlar. Bitta ichini olaymi, bu yoqni o'taman. Xo'p, smartfon, чехол yo'q ekan, bari bor, ko'rigi bor ekan do'stlar. Akam, uni ezib yuboringchi. Bagajni. Qalpoqlari degan mashinani. Mana shu yerda mana bor holatlari, propan gaz baloni. Puli necha pul dedingiz? 1,5 dan jo'namiz. 1,5 ming dollar kami bor. Necha pul to'laydi oyma oy aka bankiga? Oyma oy 3 milliondan pasayib, oxiri 1,5 millionda tugaydi. Necha oy? 24 oy. Hozir 24 oy qolganmi? Ha. 24 oy qolgan. 1,5 ming pul bersa, qolganini o'zi to'lab ketaveradi. Yopib bering aka desachi? Bunga ham kelisha olamiz. Necha pul pul bo'lsa yopib bering desa, necha pul bilan kelsa bo'ladi? 2700 bilan bank yopiladi. Mana, 2700 bilan bank yopiladi. Ana shundan necha pul bo'ladi naqdga misol bu? 4000 ga berib yuboramiz. 4000 ga beriladi. 1,5 mingdan o'tib berasizmi? Masalan, o'tganimizda 1400 bo'ladi. Oxiri 1400 ga bo'ladi bu. Ha. 1400. 1,5 dan o'tsak, 1400. Yo'q, qarang, hozir 1,5 ming pul bersa yopib ketaveradi deyapsiz-ku. Ana shu 1,5 ming kami bormi mashinangiz? Bor, bor, 1,5 o'tib Telefon beramiz. nomerini aytavering. 90lik. Xo'p, 210 aytavering. 2909. 2909 ushbu nomerga aloqa chiqarasizlar. 1,5 mingdan yana o'tib berar ekan и tayyor bank bor ekan, to'lab ketaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Nechi yil aka? 2011. Mana shuni shunday qadab qo'yaman aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men shunday qadab qo'yaman aka. Aytaverasiz, boraveradi. 2011 dedingizmi? 2011. Yurgan пробег i 447 ming. 447 ming. Краска sichi? Краска si полный обшит bo'lgan. Полный обшит bo'lgan. Metan gazlari bor. Bu anaqa 5 so'nistramlo deydimi? So'nstramli. So'nistramlo. Balonlarni ko'rsatib qo'ygan holatlari. Salon holatlari, чехол, poli, ko'riklari, magnitofonlari va mashinamizni aka rostini ezib yuborasizmi? Bo'ldi, o'zim ezaman. Orqa kapot. Yo'q, aka, kalitga ochiladi. Kalitga ochiladimi? Orcha orqa kapotni. Xo'p, shu yerida bo'ldi aka. Metan gaz baloni bor. Metani bor aka? Bor, bor, metan. Запас balonlari-chi? I. Oh, e. Ichida nima bo'lgan buning ichida? Mana metan gazlari, запас balonlari bor. Bo'ldi, qo'ya oling. Xo'p, puli necha pul buni aka? Buni 2800 deyapmiz. 2800 kami bor. Nasiya savdosichi aka? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Bugun pul qilganlar bo'lmadimi aka? 2,5 ming bermadi. 2,5 ming bermasiz, pul ustiga qo'ysa berasiz. Telefon nomeri. 88lik. Aytavering. 833 88 83. Ushbu nomerga aloqa chiqarsa, dokumentda muammosi yo'q. Keyin ham bo'laveradi. Xo'p aka, telefon qilishadi. Buni qadab qo'yamiz aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Mana shunday qadab qo'ysa, gapirsangiz boraveradi. Olyapsizmi? Navbatda Nexia 2 2010-yil краска sichi aka buni? Полный aka. Полный. Xo'p, metan gazlar va 1.6. Простой mi, aka, bu? Xo'p. Balonlari o'rtacha holatda. Mashinani salonini oling, salonini. Salon holatlari. Чехол i, poli, ko'rigi, torpeda holatlari. И mashinani necha ming yurgan edi bu? O'sha yerda hozir ko'raman. Bitta necha ming yurganini ko'rib, и kapotni ochib yuborasiz, orqa bagajni. Xo'p. Shu yerda metan gaz balonlari. 789 ming, aka. Pol holatlari necha? 789 ming yurgan. Xo'p bo'ladi. Шумка pumka bo'lganmi, aka? Bo'lmagan a? Puli necha pul buni, aka? 1200 dan beramiz, aka. Bank bor. Banki bor. Bank bor. Necha puldan to'laydi oyma oy? 2 million 900 dan. Necha oy? 18 dan. To'laydi. 1200 dollar o'tib berasiz. Bu ham sizdan 2002. Ochib berasizmi? Kapotni. Orqa bagajda ham bir yo'l ezib qo'ying. Краска si qanaqa buni? Necha Полный pul? aka bunda. Bu ham полный. Oldi orqa butun. Oldi orqa butun. Xo'p. 1.5 tram bo'lar, a? Xo'p, Yo'q, Sonus tram bo'ladi. Sonus tram bo'ladi. Metan gazlari bor. Bor. Mashinamizda balonlarni olib qo'ying. Xo'p, o'rtacha holatda yumshoq balonlari, mashinamizda salon holatlari, чехол i, torpeda holatlarini ko'rsatib qo'ying. Buni yurgan пробег ga endi ko'pdir, a, bir kun aylanib bo'lgandir, a. Xo'p, запас balon, metan gaz balonlari, pol holatlari. Bitta pol holatini ko'rib ko'rasizlar. 319 ming yurgan. 319 o'ziniki halolmi 319? Aka. Yo'q, Halol bir, o'ziniki. bir aylanib qaytib kelganmi yo'q? Yo'q, o'ziniki bu. O'zinikimi? Puli nechi pul? 2800 dan o'tiramiz, aka, buni. 2800 kam bor. Nasiya savdochi, aka. Yo'q. Buni bank banki yo'q, a? Yo'q. Bank bank chiqarib bera olamiz. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Gen bo'laveradi. Bo'laveradi. Bitta boshqa yo'qmi? Bitta shu Yo'q, ikkovsimi? bas. Telefon nomerini ayting. 95lik. 95lik, hop. 955 Hop. 0208. Shu nomerga aloqa chiqarasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Barter marta yo'llari ham bormi? Yo'q, a? Xo'p bo'ladi.